Barchangizni bugun mana shu O'makay Ko'pkari Arena stadionida ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman, azizlar. Balonlar, tez-tez kelamiz. Birinchi zotni katta zot bilan boshlaymiz. Tez-tez kelamiz, balonlar. Aytaman. Traktor hayda, bostir aytaman, tezlashamiz, balonlar. Katta zot bilan boshlayman, tezlashamiz. Bostir aytaman, uzalmay bostiramiz. Uzalmay bostirib tur, hayda. Bostirib tur. Degan живой taka mana shu. 62 kilolik taka edi. 3 kundan beri ovqat yegani yo'q. U so'ygandan keyin ham ichidagi qoni ham chiqib ketdi, hammasi 50 yo 48 kilo qoldi. 200 ming so'm, hayda. 200 ming so'm toylalarga. Balonlar, tezlashamiz. Hayda. Mulla Sindor aka, qarab turing, yosh bolalarim aldashi mumkin. Qo'lingda jibing bo'lsa, hayda. Hayda, hayda, hayda. Balonga bering 200 ming so'm. Narxilagan tarzani bilan taylayapti. Bo'ldi. Hurmatli mehmonlar, aziz ko'pkari ishqibozlari, har bir kasb borki, bu kasbda ustoz yoki shogirdning o'rni bo'ladi. Shunday ekan, demak, har bir kasbda ustoz bo'lgan sari bu kasbda ham ozmi ko'pmi menga ustozlik qilgan qadrdonim, qolaversa akam bugungi kunda eng yaxshi ham uloq ko'pkari chopgan, qolaversa vakollik qilib elda obro' orttirgan inson Jondan Zulxon aka ustozim bo'ladi, ko'pchiliklaring bilasizlar. Ustozimdan ikki og'iz duo olib, mana shu ko'pkarini boshlaymiz. Ustoz, keling. Zulxon aka, keling. 3 kiloga 5 kilo og'irroq, kattaroq taka. Undan tashqari yana bitta mana orqada tilishkada bitta takamiz turibdi. Uni ham shu yerda живой tashlaymiz. To'y bolalarning umri uzoq bo'lsin, sog' salomat o'ynab kulib chong'zor. Robbana atina fid dunya hasanatan fil oxirati hasanatan va qina azaban nar bi rahmatika ya arhamar rohimin. Allohu akbar. Ishonbosh kamaz qarab o'ting, bitta gal bayin ochsin. Eshonboy, keling. Azizlar, mana boya ta'kidlab o'tganimdek, ustozim oldimda, albatta har bir kasbda ustoz bor. Demak, polvonning ham o'zini shogirdi bor, o'zining ustozi bor. Doktorning ham, o'qituvchining ham, boshqaning ham har bir kasbda shunaqa ustozlar bor. Demak, shunaqa ekan, men bugun ustozimdan ikki og'iz duo olaman sizlar oldlaringda. Ustozim o'zi nechta xohlagancha zot aytadi, qolganini agar menga mikrofonni bersa men aytaman. Yaxshimi, ma'qulmi? Ma'qul, ma'qul. Bitta qarsak bo'lsin, azizlar. Jonning ori Zulxon polvon. Polvon aka, keling. Ustoz, har bir boya ta'kidlaganimdek, bir elda bir yaxshi maqol bor. U ham bo'lsa, kavushimni kiygan bilan yurishimni qila olmaysan deydi. Xuddi shunday, ustoz, sizning o'rningiz ko'pkarda bo'lakcha. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli davra qatnashchilari, muxlislar, polvonlar, chavag'anlar. Mana bugun to'yshanda juda chiroyli gaplar bo'ldi. Shu gaplarga qo'shilgan holda mana bu sulolani, Aymatovlar sulolasini bilmagan viloyat ham yo'q, bilmagan tuman ham yo'q. Har bir viloyatlarda shogird o'stirgan insonlar hisoblanadi. Albatta shularning davomchilari mana farzandlari, nevaralari bugun elga ko'pkari beryapti. Ana shu hammani Xudo shu Aymatov boday nevaralarday akalarda to'yga yetkazsin. To'y bilan yigitchalar yaxshi inson bo'lsin. Aqlli, o'qimishli, dono inson bo'lsin. Ko'pkariga keladigan bo'lsak, albatta birinchi 50% qo'lga chopiladi. Bilag'jib kategoriya diski man etiladi. Keyin bilag'jibga ham ruxsat bo'ladi iziga. Takan tushir. Amin. To'y chiroyli o'tsin. Allohu akbar. Tayla aytaman ag'ayin, ayt tayla. Bostir aytaman ag'ayin, bostir. Temir aka Aymatov bobosini puli bir ko'rsatdi, mana sana. $100 puli bor ko'rsatdi bilasan og'ay. Temur bobosining nomidan $100 pul cho'g'layapti ko'rsatdi bilasan qarindosh. Faqat taylagan takangni tomoshabin ko'rsin va qoniqsin. Taka bu yerdan cho'yma. $100 pul cho'g'layapti $100. $100 puli bor ko'rsatdi bilasan og'ay. Cho'yma, faqat qo'lga tayla bilasan qo'lga. $100 pul cho'g'layapti $100. Takam Sirdovda cho'y bor. Cho'y bor. Cho'y bor. Cho'y bor. Cho'y bor. Voy aka. Cho'y bor. To'xtat bo'ldi halol, to'xtat bo'ldi halol. Izi sovrin, choppa. Traktor takan o'tkaz. Choppa izi sovrin. Hammaga ma'qul mashizat qarindoshlar, tomoshabinlar. Rahmat, bitta qarsak bo'lsin. Ot kimniki qo'chchi? Qo'chchi polvonning otasining chorni zolotoyi bilan tashlayapti. Rahmat. Ana shu taylab ol. Otangga rahmat. Choq yerdami? Taka yerda. $100 puling emas, $100 haydayver. Otabek Azimovning nomidan $100 bor. $100 cho'g'layapti. Chovayver. To'xtat bo'ldi halol, to'xtat bo'ldi. Choppazi sovrin. Choppazi sovrin. Mirzoma, Mirzaki. G'uzordan Baxtiyor akaning shopog'i bilan Mirza Chovg'onni chaqirib $100 beringlar. Rahmat, ana shu yerda bor. Traktor stakan o'tkaz. O'tkaz stakan. Mirza Chovg'onki. Shamol albatta ana shu otam yangi xorat ila shakargashdan olingan ot. Rahmat senga Mirza. Ana shu yerda ko'rsatib tashlab ol. Ana shu Mirza Chovg'onni chaqirib 200 misl qo'shib beringlar. Mirza qo'shib ber. Ki, ana shu yerda taylab ol. Traktor ana shu shamol otning egasi Baxtiyor aka to'yga ta'lib qilyapti hammani. Otbozi tomoshabinlarni juda ham o'yini baland deyapti. Tushir. Tushir takan tushir. Shogird davom etkazamiz. Rahmat ustoz. Takanchur. Ustozimga bitta qarsak bo'lsin. Rahmat. Ustoz charchamang. Bostir. Hayda traktor, hayda. Hayda. Hayda, hayda. Traktor hayda, hech kimga eldirmaysan. Hayda, bostir aytaman. Bostir aytaman. Takam yerdami? Yerda taka. Ol $100 puli bor. Yakkalab taylab olasan. Davradan 20 metr uzasan. Hayda. Faqat qo'lga taylaymiz balonlar, yakkalab taylab olasan. Mirza Takam yerda. Hayda takam Sirdovda haydaysan. Hayda. $100 pul choplayapti, yakkalab Sirdovda. $100 pul choplayapti, yakkalab taylab olasan. Taka qoldi. Hayda. Takam Sirdovda kim bo'lsang ham yakkalab taylab olasan palvon. 20 metr ko'rsatasan hayda. Takam Sirdovda. Haydaysan palvon. Hayda. Suvmashin chapga yuring, suvmashin. Hayda. Takam ko'tarilgan hayda. Hayda takam ko'tarilgan hayda. Yakkalab taylab olasan. Takam qoldi hayda. Takam hayda takam Sirdovda. Hayda takam Sirdovda ko'rsatib olasan palvon. Hayda. Bo'ldi halol o'zim ko'rdim. Bo'ldi halol ke. O'zini chopma. Bundan Shahzod palvon taylayapti. Dehqonoboddan Abbos hoji akaning tankachasi bilan Shahzod молодец. $100 ga Shahzodga yana 200 ming so'm qo'shib ber. Shahzod bu ukam. Ke $100 ga 200 ming so'm qo'shib ber. Mehmon palvonlar diqqatiga, mehmon palvonlar taylagani ustiga 200 mingdan tortib 500 ming so'mgacha pul qo'shib beraman. Shunday deganman, shu gapimda turaman. Hayda, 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 hayda. Hayda bir taylab 5 metr hayda, 5 metr hayda. Hayda yana hayda, Kamazgacha hayda, suv mashingacha hayda. Hayda yana ozgina hayda. Afg'on aka, haydang, bo'ldi. Hayda. Sundar aka, taka yur. Taka yerda. Bostir aytaman. Ol, 100 dollar puling bor. Yakkalab taylab olasan, balvon. Hayda, 100 dollar puling bor, yakkalab taylab olasan, balvon. Yakkalab taylab olasan. 100 dollar pul chopilyapti. Takam Sirdavda. Hayda. Taylab olasan. Hayda, polvon, 200 dollar puling bor. Takam Sirdavda, hayda. 300 dollar puling bor. Hayda, polvon. Yakkalab taylab olasan, 300 dollar pul chopilyapti. 4 million puling bor, hayda. 4 million so'm tanab olasan, polvon. 4 million so'm. Yakkalab taylab olasan, polvon. Sho'x-sho'x, hayda, yana ham ustiga qo'shaman, hayda. Faqat qo'lga chapasan, polvon. Hayda, 4 million pul chopilyapti. Yakkalab taylab olyapti. Yakkalab taylab olasan, polvon. 4 millioning bekor, bir kirmashining bor, polvonim. 4,5 millionlik kirmashining bor. 4,5 millionlik kirmashini olasan, polvonim, hayda. Puling bekor, bir kirmashining bor. Yakkalab taylab olasan, polvon. Sho'x-sho'x, hayda, yana ustiga qo'shaman, ustiga yana qo'shaman. Yakkalab taylab olasan, bir kirmashining bor, 4,5 millionlik. Ustiga 100 dollar puling bor. Hayda, takam Sirdovda chovib. Faqat qo'lga. Yarmigacha tortib olib ustingga. Bemalol yeganning sakkalab ko'rsatib olasan, balonim. Hayda, chovib. Hayda. Choy bir takam Sirdovda. Kim bo'lsang ham berk tutsa. Hayda, berk tutsa. Hayda, hayda, sizga qarab ketdi. Hayda, berk tutsa. Hayda. Abdullaxon, hayda. Abdullaxon. Yakkalab taylab olasan. 20 metr ko'rsatasan, balon, hayda. 20 metr ko'rsatasan, hayda. Takam Sirdovda. 4,5 millionlik bir kir mashina, 100 dollar pul chopayapsan, balonim. Yakkalab taylab olasan. Hayda qahrabo. Hayda qahrabo. Hayda qahrabo. Malades, bitta qarsak bo'lsin. O'g'illar, hozirgi 4,5 millionlik bir kir mashina ustiga 100 dollar puldi. Qahrabo hammang taniydigan Toshqo'rg'onning qahrabasi bilan Abdullaxon Eshonboy taylayapti. Chaqirib Abdullaxonning 100 dollar pulini, bir kir mashinani bering. Baqirmay aytay, uka. Baqirmay ayt. Bitta seni aqlli bo'lib qolganlar ahmoqmi? Takan aka. Toshqo'rg'onning qahrabasi bilan Abdullaxon Eshonboy tayladi. 4,5 millionlik kir mashina, 100 dollar. Bostir aytaman, chovlayotgan zot 100 dollar puling bor. Son. O'sa. Hayda. Hayda, kam nimadan? Bekzodda toydi. Hayda balon, hayda. 200 dollar pul chopayapsan, baloni, hayda. Yakkalab taylab olasan, baloni. Olasan, baloni. 400 dollaring bor. Takam yerdamizlar aka. Taka yerda. Ol, 5 million puling bor, baloni. 400 dollaring bekor. Sirdovda, hayda. Takam Sirdovda, hayda. Takam Sirdovda, hayda. Takam sovrin, takam sovrin, chopma, chopma, chopma. Ot tashla. Ot tashla. Taka sovrin. Mirzaki. Og'aynilar, hozir oti yiqildi. Mirza palvonga 100 dollar bilan bayin ochamiz yana. Yo, Shahzod ekan, uzr. Shahzod palonga. Shahzod palonga $100 ber. Shahzod palon ehtiyot bo'lib haydada. Bu yerga chopmay turinglar. Traktor takani u yoqqa olib kel. Afg'on aka, mana yerga olib keling. Ol Shahzodimning o'zi. Yakkalab taylab olasan palvonim. 5 million pul chopilyapti. Hayda palvon. Yakkalab taylab olasan palvonim. Televizhoring bor. Eng full ko'rsatadigan televizor. U televizorda YouTube'da maza qilib tomosha qilasan Sherali Berdiyev kanalini. Hayda, yakkalab taylab olasan, hayda. Yakkalab taylab olasan, bo'ldi. Bo'ldi, xolos. Olib tashlanglar, olib tashlanglar. Bo'ldi, izini chopma. Mirzo palvon taylab. Mirzani otini ishlanglar, yigitlar, shu yerdan qaytaringlar. Yangi takani tez o'tkazamiz. Ya'ni 21-safhozdan Mirzo palvon taylayapti. Mirzo palvonning ikkinchi ochkasi qarsak bo'lsin. Молодец Mirzo palvon. Palvon shunday o'taz berib yuboradi. Man 500 ga o'taz berib yuboradi. Mirzo palvonning katta televizorini berib yuboringlar, 5 millionlik televizorini. Takani tushir aytaman. Yakkalab taylab olasan. $100 pul chopilyapti, yakkalab taylab olasan palvoni. Hayda palvon, $100 puling bor. Anvar ro'za qilib, keling sizni bayingizni ochamiz, keling. Birinchi bo'lib siznikini ochayotgan. Qo'lingiz yengilmash qilib. Hayda palvon, $100 pul chopilyapti. Yakkalab taylab olasan. Hayda palvon. Hayda palvon, $100 pul chopilyapti. Palvon sho'x-sho'g'aydan yana ustiga qo'shaman. O ko'p kor shu aytganda hayda palvon. Ey, nimaga? Deydi. Ya jay unday desak uyat bo'ladi endi. Hoji akani jahli chiqqan paytda aytgan gapida bizda hali jahlimiz chiqqan yo'q. Hayda $200 bor palvonim. Sundar aka shunaqa kayfiyat berib turing aka. $200 pul chopilyapti. Yakkalab ko'rsatib taylab olasan palvonim. Ya men og'anim yurtdan Akam yerdami Sundar aka? Aka yerda. Ol 5 million puling bor manimcha, mayda chuydasi yo'q. Ol 6 million puling bor palvonim. Hayda palvon, 6 million puling bor. Hayda palvon, 7 million puling bor, hayda. Hayda palvon, 8 million puling bor. Yakkalab taylab olasan palvonim. 8 million pul chopyapsan palvonim. 2 kamerali katta xolodilniging bor palvonim. Yozda cholab qilib, tarvuzni muzlatib yeysan. Hayda. Ol endi, ol palvon, ol. 8 million Nasibani so'mlik. ol. 8 million so'mlik xolodilnik chopyapsan palvonim. Yangi upakovkada mana shu yerda turibdi. Mana blogerlar ham qarab turibdi. Kim zotini olayotgan bo'lsa, har birini tasvirga olib qo'yamiz. Hayda palvonim, 8 million so'mlik xolodilnik chopyapsan palvonim. Yakka-yakka taylab olasan. Takam Sirdovda. Hayda. Bo'ldi xolos. O'zini chopma. Traktorga otganday otib beryapti. Yangi takani o'tkazinglar traktorlar. Hozirgi 8 million so'mlik xolodilnikni Tursunxo'ja polvon taylayapti. Jamolxon Eshonboyning shogirdi ham nevarasi. Tursunxo'ja polvon молодец ekan. Ot Sulaymonboyning taysini ekan. Qarshidan. Mana shunday o'tasizlar. Tursunxo'ja, shunday o'tasan, katta televizoringda o'zing ko'tarolmaysanmi? 4 ta 5 ta odam chaqir unga. Yo'q, xolodilnik ekan, uzr. Katta холодильник ingni ichidan tushirib olasan. Takani tushir traktor. Bostir aytaman, $100 puling bor, hayda. Polvonlar, qolganlarim haydanglar ey. Taka yengil bemalol ipga chapadiganim, uni taylayverasan bir qo'llab. Hayda balon. Faqat qo'lga taylaysan. $200 puli bir ko'rsat taylayverasan og'ay. $200 bekor, $400 puli bir ko'rsat taylayverasan og'ay. $400 bekor, $1000 tuyaning teng yarmi. Yakkalab taylayverasan og'ay, nor tuyaning teng yarmi. Tuyaning narxi $1000. Asrayishning tuyasi tuyaning teng yarmi. Oldingi qismi. Tuyaning oldini olgan odam tuyaning oldi tuyak shuniki bo'ladi. Orqasini olgan odam shu bilan kelishadi. Taylab olaver og'ayim, teng yarmi tuyaning oldingi qismi. Bir. Nor tuya cho'g'layapti, nor tuya. Hatta yarmi $500 bo'ladi, 6 million degani. Choy bir. Tuyaning oldingi qismi cho'g'layapti. Aslida aytgan zotlar ko'p. Agar bitta yarmi qolib ketsa ham xafa bo'lmasi, hammasi ro'yxatda turibdi. Og'aynilari, qarindoshlari, to'yxonaning o'rtoqlari, hammalariga katta rahmat. To'yxonani hurmat qilib zot aytayotgan yori jo'ralarga juda ham minnatdorchilik bildiryapti to'y egalari. Choy bir og'ayn, choy bir. Nor tuyaning yarmi chog'layapti. Takam yerda choy bir. 17 putin tuya chog'layapti, putin tuya. $1000 tuya chog'layapti. Choy bir. Choy bir. $1000 tuya chog'layapti. Faqat qo'lga taylab olasan og'ayn, qo'lga. $1000. Choy bir. Choy bir takam sirtida choy bir. Choy bir. Choy bir. Halol. Choy bir. Sol toqimni oshiram, молодец. To'xtat bo'ldi, to'xtat. To'xtat bo'ldi, halol. Молодец. To'xtat cho'ppa halol. Молодец, tomoshabin ma'qulmi? Sho'rquduqdan Temir polvon jayda shovayapti, taylayapti kontrbayda oti bilan. Bitta qarsak bo'lsin, bitta nortiya. Rahmat. Rahmat, Kantarboy. Sizga ham katta rahmat shunday otlarni tarbiyalaganingiz uchun. Keling, sizning ham zotingizni berayotgan to'yxonadan. Temirki, ana shu yerda taylab olag'in. Sho'rquduqdan Temir polvon Kantarboyning oti bilan taylayapti. Chaqirib, butun nortiyasini beringlar. O'ziga ham bering, o'zi ham shu yerdan kam emas. Bering. Temirki, nortiya seniki, rahmat, ana shu yerda taylab ol. Kim senga siforni zot deydi keyin. Orqada o'tda tuyangni ol. Kamtarboyning mitan oti bilan taylayapti. O'ylamangizlar. Bataryasini. Traktor o'tkaz. Batarya. Takani o'tkaz, traktor o'tkaz. Quruq yerga o'tkaz, o'tkaz, yana pichayda, yana pichayda. Traktor, hayda. Hayda, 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 kamaza ketib qolmasin. O'tkaz, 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 o'tkaz. Tushir, tushir, tushir. Tushir. Jondi nomidan $200 to'yana kelyapti. Nurka polvondan $100, choy biraman $100 pul cho'g'layapti. Sinfdosh o'rtoqlarning choy bir. Takam joyida choy bir. Taka yerda. Takam yerda choy bir. Nomidan $200 to'yana kelyapti. Rasulov Alimardon tog'asining nomidan $200 to'yana kelyapti. Choy bir qarindosh, choy bir. $100 pul cho'g'layapti. Choy bir. Takam Sirdaryoda ekan choy bir. Choy bir. Ko'tarilgan taka sovrin bo'lmaydi, choy bir. Sol egarga to'ldirib qo'ysin bo'lsa. Yurak to'ldirib jo'na. Takam joyida. Sovrin, O'saka sovrin. Sovrin. Traktor Yangi takaga. Traktor zavod qilib. O'taqasor taqdir ha xurujga o'tgan. Mulla aka qarang. Mulla bobo qarang, $100 pul cholyapti. 94-yil bolalarning nomidan cholyapti. $100 bor. Choy bir qarindosh, choy bir faqat ko'rsatdi bo'laver. Choy bir. Choy bir. Choy bir. To'xtat bo'ldi halol, to'xtat bo'ldi. Izi sovrin choppa. Ke qo'shqatliki. Yangi takani o'tkaztiraqdir. Ke bu yoqqa. Ke. Qo'lingni ko'tar, qo'lingni. Ke bu yoqqa, ke. Traktor takani o'tkaz, joyi bo'ladimi yoki? Sal joni yaqinda mana yerlarga taylash kerakmidi? Taylamay, haydash joyi bo'ladi. Haydamay turib, yig'ilsin, yig'ilsin Jahon polvon, ot kimniki? Lochin Amerikaning Quvonch Amerikaning oti ekan. Mustang laqabli otini chaqirib $100 beringlar. Traktor hayda. Daraga keling mana. Mulla aka mang ishladi. Oli $200 puling bor, yakkalab taylab olasan polvon. Hayda polvon, $200 puling bor. Yakkalab ko'rsatib taylab olasan polvon. Hayda. Chavay bir. Takam ko'tarilgan hayda. Takam qoldi hayda, shu zotning o'zi. Yakkalab 20 metr ko'rsatasan polvonim. Hayda polvon. Hayda polvon, hayda. Mirzo, yana bir 10 metr cho'zmaysanmi? Hayda yana qaytarib olasan hayda. Hayda polvonim. $200 pul chopilyapti, yakkalab ko'rsatib taylab olasan polvon. Hayda. Yakkalab ko'rsatib taylab olasan. Faqat qo'lga. Tayla degandan keyin ham taylamay ketyapsizlar mana taka yengilligining hisobidan. Hayda. Temir qattiq hayda, hayda Temir. Hayda. Yakkalab taylab olasan. $200 pul chopilyapti. Yakkalab taylab olasan polvonim. Traktor keyingi takani mana bu yoqqa olib tur, yaqinroqqa. Ol 4 million puling bor, $300 yetar. Yakkalab taylab olasan polvonim. Hayda. 4 millioning bekor, yana bir kir mashinang bor. Yakkalab taylab olasan, takam Sirdovda. 4 millionlik kir mashina chopyapsan polvon. Takani to'ldirib soyigarga. Hayda, 20 metr cho'zasan polvonim, 20 metr ko'rsatib taylaysan. Hayda. Молодец. Shoyim polvon hayda, ke. Hozirgi bir kir mashinani 4,5 millionlik kir mashinani Vosxiddan Shoyim polvon taylayapti. Vosxiddan Sanjar akaning Gerkulesi bilan har doimgiday. Polvon chaqirib kir mashinani tushirib yuboring, polvon mana shu yerda Sanjar aka. Shunday o'tsangiz shu yerda olasiz. Takaga yangi taka o'ting. Hayda polvon. Yakkalab qo'lga taylab olasan polvonim. Belingdan ham yechib tayla bilak jibingni. Bilak jibga aytgan paytim ikki qo'lingga ikkita bilak jib toqib haydaysan. Hayda qo'lga aytyapman, $100 puling bor. Yakkalab taylab olasan polvonim. Hayda takam Sirdovda $100 pul chopilyapti. Hayda yakkalab taylab olasan. Yakkalab taylab olasan, hayda. Bo'ldi halol. Izini chopma. Yangi traktor bu yoqqa o'tkaz, o'rtaga o'tkaz. Tez-tez kelinglar. Tomdan Tayson balon taylayapti. Balon tez-tez kel. Mana shu pasal pastroqqa tushirasan, quruqroq joyga, pastroq tushir. Yo'q, ko'p tushirma. Bo'ladi, to'xta. Loy qolib borma. Tayson ot kimniki? Bog'onaldan Davronboyning kobrasi bilan $100 ga Tayson balon taylayapti. Chaqirib $100 bering. Ha, $100 bor yana. Yakkalab taylab olasan balonni. 200 dollaring bor. Hayda, 200 dollar pul chopilyapti. Takam Sirdovda haydaysan. Hayda polvonim. 600 dollar puling bor. Ol 5 millionlik bitta katta televizoring bor polvonim. Mazza qilib YouTube'dan serial deb YouTube kanalidan ko'pkanlar ko'rib yotasan uyingda yozda. Hayda. 5 millionlik katta televizoring bor polvonim. Sirdovda. Hayda polvon, takam Sirdovda. 5 millionlik televizor chopayapsan polvonim. Yakkalab taylab olasan polvon. Sindor aka, qo'liga qarang. Takam qoldi, cholma. Qoldi taka u. Cholma, yangi taka u. Traktorni endiring, traktorni. Afg'on aka, mana shu yakka taylab olamiz polvonim. Bir qo'llab taylasang ham bo'ladi bu takani. Shu yerga tayla, bo'ldi. Bo'ldi, shu yerga tayla. 100 dollar pul chopilyapti. Hayda polvon, 100 dollar pul chopilyapti. O'zining bor polvoni. Hayda, 5 millionlik televizor chopayapsan. Uyingda yozda maza qilib, YouTube'da tomosha qilib yotasan, ko'pkarimi, kurashmi, nima bo'lsa ham. Polvonlar, yana 5 ta zotdan keyin balkim bilakjibga o'tkazarmiz. Balkim 20-zotdan keyin o'tkazarmiz, qaraymiz sharoitga. O'zlaring talablaringga ham qaraymiz. Ko'rsatib taylaysan, hayda. Молодец. Hayda Mirzojon, hayda. Молодец, bo'ldi halol. Bundan ortig'i bo'lmaydi, молодец ukam. Tomoshabin qanday tayladi, halolmi? Молодец, Mirzo palonga bitta qarsak bo'lsin. Hozirgi 5 millionlik katta televizorda 21-sovxozdan Mirzo palon taylayapti. Ot Meshaboning har doimgiday portali. Meshaboning, rahmatli Meshaboning hurmatiga 1 million so'm qo'shib beramiz palonga. Xohlasa otning egasi olib bersin, xohlasa o'zi olsin. Takani o'tkazamiz. Traktorlar qani, qayerdasizlar? O'makayding faxri Akabir palonki. Hayda polvonim. 100 dollar pul chopilyapti. Bir-biringga qarab chopay, ehtiyot bo'l. Hayda. 100 dollar pul chopilyapti. Yakkalab taylab olasan. Akabir palon ke. Akabir palon baynot. Sen yakkalab taylab olasan baloni. Hayda palon. Hayda yakkalab taylab olasan palon. Qo'y, qo'y. Hayda ko'rsat taylab olasan palon, hayda. Hayda. Davom bo'ladi takada. Hayda palon. Hayda yakkalab taylab olasan palon, hayda yakkalab taylab olasan. Tashlama. Tashlama. Hayda tashlama. Hayda palon. Yakkalab taylab olasan. Otini urib ber Davudning. Hayda. Davud mahkam bu, hayda. Hayda, takam Sirdovda. Yakkalab taylab olasan, hayda. Yakkalab taylab olasan. Yakkalab taylab olasan. Izini chopma, sovrin. Izini chopma. Yangi taka o't. Yangi takaga o't. Traktor takani olib kel. 2 metr tortmaysanmi ukam? Yo'q, gap yo'q, молодец. Hozirgi 100 dollar pulda Cho'nqaymishdan Davud palon taylayapti. Hop. Hop. Asqar akaning delfini bilan taylayapti. 100 dollar chaqirib beringlar. Yana ozroq 5 metr, 5 metr oldi qol. Davud palon 5 metr 150 metrdan tortib keldi. Ola, 5 metr oldi. Shuni hisobiga beryapmiz. Bo'ldi, Yakka to'xta, taylab olasan. to'xta. Asqar aka hisobiga berilyapti bu zot. Bo'pti. Hayda. Yakkalab taylab olamiz. Zafar akani chaqirib bayin oching. Umakaydan Zafar akani chaqirib bayin oching. Zafar aka, keling. Patronat egasi Otabek aka, siz ham keling. Hayda, takam ko'tarilgan, hayda. Takam ko'tarilgan. Qoyim tog', keling. O, mening yedinni pochcham-ku. Bo'ldi, halol tayla, молодец, молодец. Bo'ldi, izini chopma. Nishon 8-sovxozdan Shahzod polvon taylayapti 100 dollarga. Ot Toshqo'rg'onning qahrabosi. Shahzod polvonning 3-ochkasi. Polvonga bitta qarsak bo'lsin. Молодец polvon, chaqirib 100 dollarni bering. O, Nurka pochcha, bu yoqqa oldingizmi, yo'qmi? Nurka pochchamdan bayonot. Shahzod polvonni chaqirib 100 dollarni beringlar. Ot Toshqo'rg'onning qahrabosi, otning ikkinchi ochkasi. Orqada, orqada o'tiringlar, qochinglar. Takani bostirma. O, zot aytilgan yo'q, hali uzilma tur. Bostirib tur. Hayda, katta Bostir. zot aytaman, hayda, bostirib tur. Hayda. Ol 100 dollar. Hayda, 100 dollar. Hozir Nurka pochcham Taydavot pastunidan Bahodir akani qora ko'zi ekan. Pochcham, haydang. Hayda. Ol 100 dollar. Yakkalab taylab olasan, polvonim. Ol, 200 dollaring bor, yakkalab taylab olasan. Ol, 300 dollaring bor. Ol, 400 dollaring bor, polvonim. Yakkalab taylab olasan, polvon, hayda. Hayda, polvon, armonda qolma, katta zot aytaman, hayda. 400 dollaring bekor. Hayda, 400 dollaring bekor. Bir katta televizoring bor yana. Hayda, polvon. Hayda, polvon. Yakkalab taylab olasan. Hayda, polvon, yakkalab taylab olasan. Sho'x-sho'x hayda, ustiga yana qo'shaman. Qo'shing, so'mdan bir nima qo'shing. Hayda, polvon. Sho'x-sho'x hayda, polvonim. Chovlayotgan zot. Bir katta televizoring bor. Yakkalab taylab olasan. Hayda, polvon, hayda. Hayda. 400 dollarlik bitta katta televizor chopayapsan. Takam ko'tarilgan. Jaska polvon. Hayda. Yarmigacha minib ol Jaska. Marshal 2, hayda. Yakkalab taylab olasan, Jaska polvon. Hayda. Hayda, polvon, yakkalab taylab olasan. Yakkalab taylab olasan, polvon, hayda. Ko'rsatib olasan, Jaska, hayda. Bosib ketaver, bosib ketaver. Bosib ketaver, hayda. Hayda. Sirtiga sama, ey, sirtiga sama. Hayda, berkib hayda, berkib hayda. Berkib haydaysan. Ey, молодец, bo'ldi, halol, izini chopma. Jaska polvon ke. Yangi takaga o'tamiz. Xo'jaboddan Jaska polvon taylayapti. Ot Abdullaxonning marshal ikkisi. Polvon chaqirib katta televizorni beringlar. Jaska polvonning 9-dekabr kuni katta ko'pkarsini chopamiz. 5 millionlik televizorda Xo'jaboddan Jaska polvon taylayapti. Ot Abdullaxonning marshal ikkisi. Polvon chaqirib katta televizorni tushirib beringlar. O'rta hayda, traktor. Polvonga 200 ming so'm qo'shib berdingmi? Jaska polvon молодец. Bo'ldi, Bo'ldi, taylashavergan. to'xta, traktor. Takaga tegmay tur. Takaga tegmay tur, zot aytgan yo'q. Traktor tezroq haydada sen ham. Bostir aytaman. Ol, 100 dollaring bor. Yakkalab taylab olasan baloni. 100 dollar pul chopilyapti, hayda. Hayda, polvonim. Takam Sirdovda. Shoshilmay ko'tarib ber, katta zot aytaman. Shahzod berkitsa. Berkitib solay, Shahzod. Hayda, berkitib solay akam, hayda. Berkitib solay. 100 dollar, hayda. Berkitib solay, Shahzod. Hayda. Hayda. Endi zo'r ketasan, Shahzod, hayda. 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 Ko'tarilgan, yakkalab taylab olasan. Yakkalab taylab olasan, hayda. Bo'ldi halol, bo'ldi halol, bo'ldi. Sovrin, chopma, sovrin. Ya nima qilyapmiz hozir? Chesta yakka bo'lyapti, bo'ldi halol. Ya assalomu alaykum. Aka qalay, charchama. Abror aka zo'rmisiz? Abror akam baynoch. Qarshidan Abror Baliqchi akani baynochi bor. Aka charchamang. Bular shu yerga taylanglar. Shahzod Nishon 8 sovxozdan Shahzod Balon taylayapti. Ot qarshidan Abror Baliqchining jangchi laqabli oti. Palvon chaqirib 100 dollarni bering. Palvonlar, qanday taka? Qo'lga chopamizmi, bilak jipkami? Ey, jipga ayting, şey. Bo'ldi. Jipga aytamizmi? Mehmonlar kelgan jipga ayting. Bo'ldi, jibingni taq palvon. 15 ta qo'lga aytdik. Bo'ldi, jibingni toq bo'lin. Jibingni toq palvon. Mehmonlar bo'lmasin. Jibingni toq. Yakka, yakka, yakka xitoylab olasan balon endi. Traktor hayda. Bostir aytaman, bostir. Uzalmay tur, bostir aytaman. Hayda 100 dollaring bor. Jibingni toq. Jibingni toq, Shohrux. Shahzod polvon chaqirib 100 dollarni bering. Abror akani jangchisi bilan taylayapti. Abror aka молодец aka, rahmat. Hayda 100 dollaring bor, jibingni toq polvon. Yakka, yakka taylab olasan endi. Hayda. Takam Sirdovda, hayda. Yakkalab taylab olasan, hayda. Takam Sirdovda. Hayda. Hayda Tursunxo'ja, aylantirib ber. Bo'ldi, Bo'ldi, taylab qo'y. Молодец. Bo'ldi, mana shu taka bosib, sal nariyoqqa tortib tashlanglar iloji bo'lsa birov. To'xta. Sal nariyoqqa tortib tasha. Sovrin tak. Tog' yangisini jip. Tursunxo'ja ekan. Hozirgi 100 dollarda To'loqildan Tursunxo'ja palon taylayapti. Jamolxon Shambonining nevarasi. Palon chaqirib 100 dollarni bering. Ot kimniki palon? Hayda Bekzod nevaram, hayda. Sulaymon akaning taysini ekan. Bo'ldi, shu yerga tayla. Bizda shu yerga tayla, bo'ldi, bo'ldi, tayla akam. Halol Bekzod halolni. Nima ko'tarsang yana qo'shayveraman. Palon baynochi bu. Mahalliy palon. Texas sher otlar choptirib kelayotgan Bobur akamizni baynochamiz. Kel Bobur. 30 noyabr kuni Xudo xolasa mana shu soyda katta ko'pkari beradi. Hayda palvonim 100 dollar chopayapsan. Shoshilmay ko'tar, yakka-yakka taylab olasan, qo'shib aytaveraman. Hayda 100 dollaring bor, yakkalab taylab olasan. Bo'ldi, chopma. Izay sovrin. Traktor meni oldimga olib ketadi ekan, mana shu yerga quruq joyga. Hozirgi zotda to'yxonaning hisobidan aytilgan 100 dollar pulni jomdan Tayson palon taylayapti. Ot Xayr akaning jiyroni. Yakkalab taylab olasan, 100 dollaring bor. Hayda palon. Fazliddin Qurbonovning hisobidan o'zi minib yurgan bir katta jigulist bor. Yakka taylab olasan, o'zing minib ketasan. Ko'pkarga minib tomosha qilib berasan. Bir hafta mashina chopilyapti. Bir hafta mashina Fazliddin Qurbonovning hisobidan. Jiguli avtomashinasi. Qaysini nasib Qaysi palon chaqirib 100 dollar zotini bering. Mahkamlar. Bobur kim ekan? Abdulloh Sherobod egasi. qilib qo'yib so'qang Abdullohxon. Boburning ham bayonoti bor. Takam Sirdovda hayda bir avtomobil chopilyapti. Yakkalab taylab olasan. Yakkalab taylab olasan hayda. Yakkalab ko'rsatib taylaysan, qani bir ko'rayin qani sizlarni bir. Hayda qani. Shohrux katta-katta hayda endi. Qo'lingda jibing bor, hayda. Mahkamla endi. Hayda bir avtomobil chopilyapti. Yakkalab taylab olasan. Bobur bu tomon oldidan kel. Hayda balon yakkalab taylab olasan, bir avtomobiling bor. Yarim kalitni oladi Fazliddin Qurbonovning hisobidan. Hayda yakkalaysan. Hayda yakkalaysan. Traktor, bu yoqqa olib kelib tur, mana oldimga olib kelib tur, traktor. Narigi takaga traktor boraveringlar, o'zi saylab keladi hozir. Traktor bor, Afg'on aka boravering aka. Sundar aka yaxshilab qarab keling aka. Qorg'ayoqdan Zafar do'stim taylayapti, do'stim malades. Ot kimniki balon? Kimda? Olim qassobning Taysoni bilan taylayapti. Fazliddin Qurbonovning bir avtomobilini chaqirib bering. Ha, u yoqda turibdi, sahna orqasida turibdi, yo unisini yo bunisini qaysini bo'lsa olasiz. Qaysi biri? Chap tomonda oqi ekan. Shu og'ini olasiz. Dokumenti hamma narsa zakonni. Doston polvon kel, seni ham bayingga ochamiz, kel ukam. Jiyanim bo'lasan, kel jiyan. Doston, o doston. Traktor hayda. Bostir aytaman, armanda qolma, bostir aytaman. Bekzod. Traktor. Ol ikkinchi avtomobili bor. Yakkalab taylab olasan. To'yxonaning hisobidan ikkinchi avtomobili bor. Avtomobil Jiguli 06 ekan u. Yakkalab taylab olasan palvoni. Bilak jibingni taqib hayda bir. Yakka taylab olasan. Hayda palvon, takam Sirdovda. Takam ko'tarildi. Hayda, ko'rsatib taylab olasan palvon. Yakkalab. Hayda palvon. Yakkalab Takam qoldi. Takam bo'l, chovma buni, chovma. Bu yerga chovma. Bu yerga izi sovrin, chovma. Traktor o'tgan, Afg'on aka o'tkazing nariyoqqa. Traktor o'tkaz takani. Bunga chovmay tur. Yakkalab taylab olasizlar palvonlar. Mana endi shu qo'lga chovgan takangni mana ipingga ham beryapman. Afg'on aka mana yerdan olib keling aka, mana yerdan, o'rtadan. O, suvchi bitta suv bering. Bu yoqqa o'tkazing Afg'on aka. Mana bu yoqqa o'rtaga o'tkazing. Palvonlar qochib turinglar, Armon bostir. Ormanda qolma, 100 dollaring bor, hayda. 100 dollaring bor, hayda. Hayda palvon. 100 dollar pul chopilyapti. Yakka taylab olasan. Hayda palvon. Hayda palvon. Sundar aka taka yurdami? Taka. To'yxonaning hisobidan yakka taylab olasan palvonim. Bilak jibingni taqib haydayver. Abdurahmon palvon bu yoqqa kelgan. Bir paytlar men otim chopuvding. Abdurahmon palvon. Palvon baynochi bu Abdurahmon palvon. Bir paytlar men otim chopuvdi bu. Palvon qanday zo'rmi? Hayda palvon. Arsakan ham baynochi. Bir avtomobil chopilyapti, yakkalab olasan. Hayda palvon. Hayda. Yakka taylab olasan palvonim. Nodir aka keling. Nodir rais. O'rozbon ham baynochi. Nodir rais keling. Hayda bir avtomobil chopayapsan palvon, yakkalab taylab olasan. Hayda palvon, yakkalab taylab olasan palvonim. Otabek akani ham bayni oching. Sarsondan Otabek aka. Otabek aka oling, to'ydikida. Hayda palvon. Bir avtomobiling bor, yakkalab taylab olasan. Qo'y endi. Takam ko'tarilgan. Qo'y. Takam ko'tarilgan, hayda. Takam ko'tarilgan. Qo'y. Hayda, takam ko'tarilgan, yakkalab taylab olasan, hayda. Bo'ldi, halol chapma, hayda. Bo'ldi, tayla. Malades, Bahrom palvon tez kel. O'zini chopma, traktor. Pastga tushir, Afg'on aka. Pastga tushiring, to'g'riga tushiring. To'g'riga tushiring. Taka yo'qmi sizda? Ha, bu yoqda ekan. Bu tak Sho'rquduqdan Bahrom palvon taylayapti. Ot kommunizmdan Bobur palvonning kobrasi. Polvon chaqirib bir avtomobilni bering. Bahrom. Ha, nerede turibdi avtomobil? Borasizlar, olasizlar, Jiguli. Otabek Nazarovdan ham 100 dollar kelyapti. Takan sherga tushir bo'ladi. Sherga tushir. Bundan orqasida qara, nimasini ochib turibdi, kapotini. Hayda polvonim. Yakkalab taylab olasan polvon. 100 dollar pul chopilyapti Sarson Otabek akani hisobidan. Bilak jibingni tog'ib haydayver. Berkib hayda, berkib. Hayda, kim bo'lsang ham berkitib tutsa. Shavkat chaqirib zotini bergin. Shavkat bilan zotini berdik. Shavkat bilan urib ketmasa bo'ldi. Shavkat aka, ehtiyot bo'ling sizga. Hayda polvonim. 100 dollar pul chopilyapti. O'makaydan O'ktam boni ham bayni ochgin. Chaqirib O'ktam aka keling, ko'chang O'ktam aka. Bayingizni ochamiz. Xorazmdan Xudoyor aka shu yerdamisiz? Keling, sizga bayingizni ochamiz. Xorazmdan Xudoyor aka. Zafar aka bilan birga kelgan mehmon Xudoyor aka, keling siz ham. Takam Sirdoda hayda. Hayda. Yakkalab taylab olasan 100 dollar. Bo'ldi, halol, izin chavma. Shu zotga hayda, shu zotga. Uzalmay bostirib tur. Dod Palonki. Hozirgi Otabek akani hisobidan aytilgan 100 dollar pulda Cho'nqaymishdan Dod Palon taylayapti. Ot yana o'sha Asqar akaning delfini. Rais, chetdan kelgan polvonlar bor, chaqirib qo'l ochilmaganlarni bayni ochib. Albatta, albatta jo'nating. Mehmonlarni hurmat qiling. Mehmon polvonlar, Arslonni ko'rayotgandim boya. Arslon polvon kim ekan? Otamurod. Otamurodni ko'rayotgandim, Shebi polvonni ko'rayotgandim. Kelinglar. Bektosh. Bektosh polvon 6 millionlik. Hayda. Bir 6 millionlik xolodilliging bor polvonim. Yakkalab taylab olasan. 2 kameralik xolodillik. Yakka-yakka taylab olasan polvonim, hayda. Xolodillik chopilyapti, yakkalab taylab olasan. Berk tutsa hayda. Hayda. Bo'ldi halol, bo'ldi tayla. Bo'ldi halol tayla. Молодец, bo'ldi. Mana shu takani meni oldimga olib nerede traktor? Chovmay turinglar uni. Bekzod, mana shuni olib ketaylar shu yerga. Olib kel, mana yerga olib ketaylar. Ha, mehmon polvonlar. Mehmon polvon chaqirgan polvonlar kelsin. Hozirgi bir katta xolodillikda Xo'jaboddan Abdumutal polvon taylayapti. Ot Sanjar akaning tamposi. Polvon chaqirib bir xolodilligini tushirib bering. Abdumutal mana bu. Oxirgi bayni ochinglar. Oxin polvon kel. Hozir chaqirgan polvonlar hammasi kelsin. Ishonmay yoshimiz. Kimi polvon o'ting. O'ting, o'ting, qo'ldosh shunday gap ko'p. Qo'ldoshim O't, o't. polvon keling. Shohrux sen Ahmad. Jomna Sunnat polvon kel. Shohrux kelsin. Otamurod. Otamurod. O't. Kelinglar mayli, qo'llarni ochib olinglar, Otamurod kel. Olla berdi kelov. Shohruxga. Olla berdi ke. Sherdon. To'ydagi. Sherdon. Sherdon kel. Shohberdi sen ham kel, Alibay Rolbon o'g'li Shohberdi. Javli kel sen ham. Hali cho'zib taylaysan, ishing bo'lmasin. Men shu kubkarni javlimdan Shohruxdan kuyganman. Kalta taylay bir masabda o'ynaydi bular ikkovi. Va men yerda Hazillashaman, ukam bilasan ikkovi. Arslon polvon kel, Arslon. Shohrux sen Ahmad o'tga. Oxin, Oxinnikini ham beringlar. Qalaysan ey? Nima bu ko'rinmaysan? Mahkam Arslonning ham ber. Shohbetnikini ham ber. O, Saydillar rais bu. Voy, traktor tezroq olib kel. Tug'ilvani ham chaqiring, tug'ilvani ham. Traktor tez tez Olib ustiga haydab olinglar ey. Tez tez olib kelinglar, sovib qoldi. Katta zot aytaman, to'yiga taylayman. Tez tez olib kelinglar. Tug'ilvani ham bayni och. Tuvalaka kelindi. Saydillar rais bu. Qoyimboning ham bayonot. O'ktam, kelay O'ktam. Va taylamagan palonlar kelsin. O'ktam. Bobur, sen ham kel. Jamolxon Eshonboy Bobur. Kel, kel ukam. Mana shu taka, ey, uzalma bo'ldi, bostir, uzalmay tur. Yusuf polvonning ham bayonoti, Yusuf polvon. Bu uyga aytaman, bostir. O'ktam. Bostir, o'rmonda hamma bostir. To'yigani aytaman. Bostir aytaman. Ol 100 dollaring bor, hayda. Ayting rais. Hayda endi, qo'rqma hayda. Hayda. Boburning ham bayonoti, Bobur kel. Mahkam bo'linglar endi balonlar. O'zimizning saroyning balonlari ham mahkam bo'linglar, ey, Avaz balon. Hayda balonim. 100 dollar pul chopilyapti. Shoshilmay hayda, to'yigan aytaman. Murod bor, Murod, Murod bor. Murod balon kel. Jolnikini mahkam qiling, jol ukam bo'lar. Murod balonnikini ham bering. Hayda balon. Yusuf polvonning ham bayonoti. Nodirning bara kelsin ham. O'makaydan Yusuf polvon. Hayda balon, bir toying bor. O'rolboning hisobidan, to'yiganing hisobidan bir katta televizoring bor. Bir katta xolodilliging bor. Bir katta manatingga qo'shib yuboraman to'yigan hisobiga. Katinasini hisobidan. Hayda. Shahzod polvon deyapman. Ey, meni bu ukam bu, buvamning nevarasi. Hayda polvon, to'yigasini aytyapman. Bir toy, bir xolodillik, bir katta televizor, bir kir mashina. Ustiga 5000 rubl. Ol ustiga yana 100 dollar ham bor polvonim. O'rolboning hisobidan. Yakkalab taylab olasan polvonim. Chog'layotgan zot to'yiga mahkamayda. Qottayda polvon. 20-30 metr yakkalab taylab olasan. Sundar aka, yaxshilab qarang. Bo'ldi, bo'ldi. Bir toy, katta xolodillik. Hayda takam ko'tarilgan, hayda. Yakkalab taylab olasan, hayda. Hayda taylab olasan, hayda. Taylab olasan, hayda. Cho'zib jara, cho'zib jara akami. Hayda. Halol, bo'ldi, halol. Olla berdi palon taylayapti. Bitta qarsa bo'lsin to'yigasini hisobida. Молодец. Rahmatli Manzarboning o'g'li Arabbandidan Olla berdi palon taylayapti. Ot adashmasam Ishmadovaning Rimbas, to'g'rimi? Palon chaqirib to'yiga zotini taylayapti. Bir to'y, bir katta xolodillik, bir katta televizor, bitta kir mashina, 5000 rubl, 100 dollarni bering, Alloh berdi, молодец ekan. Oqlaning. Rahmat. Hayda. Ol 100 dollaring bor. 100 dollaring bekor, ol shuni. 7 millionlik katta bitta xolodilligi bor, ey. Yakkalab taylab olasan. Yana qo'shaman ustiga. Sho'x hayda. Topyapsan. Yakkalab taylab olasan. 7 millionlik xolodillik chopyapsan balonim. Sho'x hayda, ustiga katta televizorni ham qo'shib yuboraman hozir. Egan baloni o't bir bayonlashsin. Mehmon kelgan egan balon Samarqanddan. To'yga kelgan salomlar Ko'chay Muhtam akadan 200 dollar, Nurka Palondan 100 dollar, Zafar Hoshimdan 100 dollar, Chori Hojibodan 500 dollar, Azim Fozil akadan 100 dollar, Alloh do'stim Sardordan 500 dollar, Rizquli Ulug'bekdan 100 dollar, Azimov Surat akadan bir Jiguli, Qurbonov Fazliddindan bir Jiguli, Umarov G'ulomboydan 200 dollar, Rasulov Alimardondan 200 dollar, Nurimov To'lqindan 200 dollar, Nurimov Bulg'ordan 200 dollar, Asr raisning nomidan bir tuya, Xushnud jiyandan 100 dollar, Usmonov Kamoldan 100 dollar, Bekmirzayev Jahongirdan 200 dollar, Berdiyev Sherzod domladan 100 dollar, Pattayev Sindordan 100 dollar. Tottayev Sindardan 200 ekan. Shukurov Shayman akadan 100 dollar. Hayitov Nishon akadan 200 dollar. Otabek Jiyan akadan 200 dollar. Hayitov Najmiddindan 100 dollar. Yarmatov Boburboydan 200 dollar. Takam ko'tarilgan, hayda. Hayda axin. Hayda. Bir холодильник, hayda. Молодец. Hozirgi bir katta холодильник ni qamashidan Oxin polvon taylayapti. Ot Boltaboy akaning sharrasi. Oxin polvonga bir qarsak bo'lsin. Oxin polvon. Man sharrani minsang toyam aytaman, tuyam aytaman. Yana meni mazgim xotirma. Maylimi? 100 dollar aytasan deb. Shu takaga haydaysan, yana katta zot aytaman, hayda shu takaga, tushgan takaga. Bir katta холодильник da Oxin polvon taylayapti. Ot Boltaboy akaning sharrasi. Chaqirib холодильник ini tushirib. Hayda polvonim. Yakkalab taylab olasan polvonim. Hayda polvonim, yakkalab taylab olasan. Bir katta 5 millionlik televizor. Hayda polvonim, hayda. Bir katta televizor chopilyapti. Hayda polvon, traktor. Mana shu yerga olib kel, mana ikkita otning oldiga. Qaysinda taka bor, mana shu yerga olib kel. Akam Sirdovda bir katta televizor chopyapsan. Bo'ldi, halol taylab qo'y. Mana shu yoqqa olib ket, traktorni mana o'rtaga olib kel. Izini chopma sovrin. Hozirgi bir katta televizorda Meshaboning portali bilan Jomdan Tayson polvon tayladi. Chaqirib televizorini tushirib beringlar. Traktor mana o'rtaga olib kel, mana o'rta oqotning, bo'zotning oldiga tayla. Bo'ladi, mana shu yerga tayla. Kichkina taka mana shu. Mana shu takani mahkam chovinglar. Bostir aytaman, bostir aytaman, hayda. Ol 5 millionlik kir mashinang bor, hayda. Yakkalab taylab olasan polvoni. Yakkalab taylab olasan polvoni. 5 millionlik kir mashinang bor. Hayda polvonim, yakkalab taylab olasan. Televizor hozirda. Hayda polvonim. Mana Saydulla Rezvon chaqiring bitta. Saydulla Rais aka keling. Saydulla aka keling. Qahramon Bulunbon ham chaqiring o. Qahramon aka keling siz ham. Rais bor keling. Taylab bering. Hayda. Bir kir mashinang bor, yakkalab taylab olasan. Bo'ldi, taylab qo'y. Bo'ldi, taylab qo'y. Qahramon polvon, qanday aka, zo'rmisiz? Polvon akaning ham bayonot. Hozirgi kir mashinani ham yana Tayson polvon taylayapti. Ot Meshaboning portali. Yangi takani mana shu yerga o'tkaz, traktor. Mana bu yoqqa olib kelinglar, qaysi katta taka qaysida edi? Sariq taka. Mana yerdami? Takaga osilma. Taka yerdami? Taka yerda. Ol 100 dollaring bor. Hayda polvonim. Yakkalab taylab olasan. 100 dollaring bor. Одноразовый. Opti berdi degan. Sundar aka, taka yerdami? Taka yerda. Hayda. Yakkalab taylab olasan. Ormanda qolma. Yakkalab taylab olasan. Manor akadan 100 dollar. Ne'matov Arslondan 100 dollar takam ko'tarilgan, hayda. Hayda. Hayda shu yerdan balon, hayda yakkalaysan. Bo'ldi, xolos, izini chalma. Shu yerdan balon tezki. Hozirgi to'yxonani hisobidan aytilgan 100 dollarda shu yerdan palon talyapti Vosxoddan. Palon chaqirib 100 dollarni bering. Ot Saydillar raisning samurayi bilan talyapti. 100 dollarni bering. Traktor mana takani oldi, mana shu o'rtaga oldi. Mana shu o'ng qo'lda takani olinglar. Tayla bo'ldi, tayla. Chirttayla, chirttayla. Ey. 4,5 millionlik kir mashinang bor, yakkalab taylab olasan palvonim. Hayda palvon, yakkalab taylab olasan. 4,5 millionlik kir mashinang bor. Hali qo'lga ham aytamiz, qo'lchilar. Mahkam bo'lib turinglar, dam olib turinglar, qo'lga ham aytaman hozir. Hayda palvonim. Takam Sirdovda hayda. Hayda, bo'ldi halol. Mana shu takani yana mana shu yerga o'tkazinglar. Tayson palvonga hozirgi bir kir mashinani jomdan Tayson palvon taylayapti. Ot G'uzordan Baxtiyor akaning yangi xarid professor nomli oti bilan tayladi. Palvon chaqirib bir kir mashinani tushirib beringlar. Bu yoqqa haydada palvon, bu yoqqa. Soyga hayda, zoting beraman, soyga hayda. Bilasan palvonim 100 dollaring bor. Hayda palvon. Hayda o'rmonda qama katta zot aytaman, hayda. Ol 100 dollaring bekor, bir butun toying bor 94-yilgi yigitlarning hisobida. Yakkalab taylab olasan palvonim. Bir butun toying bor. Yakkalab taylab olasan. 94-yilgi yigitlarning hisobida. Qattiq hayda, ustiga yana qo'shaman, hayda. Hayda palvon, bir toy chopilyapti. Yakka taylab olasan palvonim, hayda choy bir. Sirdovda. Yakkalab olasan palvon. Hayda. Hayda palvon. Choy bir. Bir toychan 4-yilgi yigitlarning hisobidan. Yakkalab taylab olasan choy bir. Hayda palvonim. Bir toy chopilyapti 94-yilgi yigitlarning hisobidan. Yakkalab 20 metr ko'rsatib olasan palvon. Hayda Qobilning jo'ralari hisobidan bir toy chopilyapti. Yakkalab taylab olasan palvonim. Qot-qot hayda palvon, ustiga yana qo'shaman. Hayda palvon, hayda. Hayda palvonim. Bir toy chopilyapti. Yakkalab taylab olasan, hayda. Takam Sirdovda hayda, yakkalab taylab olasan. Hayda palvon, bir toy chopilyapti. Yakkalab taylab olasan. Qobilning 94-yilgi yigitlarning hisobidan, jo'ralarning hisobidan. Ot yiqilgan biza sovrin, ey. Turdimi? Hayda shu zotning o'zi hayday bir. Yakkalab taylab olasan. Hayda palvon, yakkalab taylab olasan, bir toy chopilyapti. Choy bir. Hayda palvonim. Hayda Jahon. Yakkalab taylab olasan Jahon, hayda. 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 Eng malades, hayda. Bo'ldi zini chomni halol. Jahon palvon tezki. Yangi taka o'tamiz. Vosxuddan Shams palvonning o'g'li Jahon palvon taylayapti. Ot qamashidan Shuhrat akaning tarzani bilan taylayapti. Palvon chaqirib bir toyini tushirib beringlar. Jahon malades. Jahon otang qani? Traktor takani olib kel, traktor. Traktor tez tez o'tkaz. Takani olib kel, sog'. Millionlik yana bir kir mashina. Yakkalab taynab olasan palvonim. 4,5 millionlik kir mashina aytyapman. Yakkalab 20 metr ko'rsatib olasan palvonim. Hayda. Choy bir. 28 noyabrga Vosxobga Ollaberdi polvonning tog'alarining katta to'yi bor ekan, toy tuyasi bor. Taklif qilyapti hammangizni. Hayda polvonim. Bir kir mashina chopyapsan 4,5 millionlik. Yakkalab taylab olasan polvonim. Choy bir. Ol 4,5 millionlik kir mashinani o'rniga katta xolodilnik beraman. Yakkalab taylab olasan, kir mashining bekor. 7 millionlik xolodilliging bor. Yakkalab taylab olasan polvonim. Hayda. Hayda polvon, hayda. Choy bir. Yakkalab taylab polvonim. Hayda polvon. Bir xolodilliging bor 7 millionlik. Yakkalab taylab olasan. Hayda polvonim. Takam ko'tarildi. Hayda Jaska polvon. Hayda. Aylantirib ber. Bo'ldi halol. Izini chopma. Hozirgi bir katta 7 millionlik xolodilnikka Xo'jaboddan Jaska polvon taylayapti. Ot Sharq Sabzdan Olim akaning sembasi bilan. Oldin bu Kosondan Otajon akada edi. Yangi xarid ekan. Polvon chaqirib bitta katta xolodilnikni tushirib bering. Joyini bostir aytaman, hayda. Hayda polvonim. Ol, 100 dollaring bor. Hayda polvonim. Yakkalab taylab olasan, 100 dollaring bor. Hayda polvonim, hayda. Yakkalab taylab olasan polvon. 100 dollar pul chopillayapti. Hayda, yakkalab taylab olasan. Hayda takam ko'tarilgan. Hayda 100 dollaring bor. Hayda. Hayda 100 dollaring bor. Yakkalab taylab olasan, hayda. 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 Hayda, hayda. Yakkalab taylab bo'ldi, xolos. Izini chopma, malades. Shahzod endi. Shahzod Palonkiya. Hozirgi 100 dollarda nishon 8-sovxozdan Shahzod Palon taylayapti. Qo'l bilan taylayapti, qo'l bilan. Qo'l bilan taylayapti. Bu ipga aytilgan zotni qo'l bilan taylayapti. Malades Shahzod Palon. Ot Bahrom Norqobilovning Mustang laqabli oti. Palon chaqirib 100 dollarni bering. Bilak jibingni yech. Endi qo'lga aytaman. Endi qo'lga aytaman. 5 ta qo'lga aytaman, yana 5 ta jibga aytaman. Yech bilak jibingni palon hammang. Sen. O'qsan. Olib kel, takani olib kel palon. Traktor takani endir, takang bor qat'iy nazar. Olib kel, jibingni menga berib qo'y, ushlab turaman. Mullasindar aka berib qo'y jibingni, o'zi tanib-tanib berib yuboradi sizlarga. Bostir aytaman, 100 dollaring bor, hayda. Yakkalab taylab olasan. Qo'lingdagi jibingni ko'rsam, sening hisobingdan olib qilib beraman to'yda lekin. Sharoitingga qara shuning uchun. Yakkalab taylab olasan. 200 dollaring bor. Hayda polvonim. 300 dollaring bor. Ol 400 dollaring bor. Ol 500 dollaring bor. Ol puling bekor, bir to'ying bor polvonim. Yakkalab taylab olasan polvon. Yakkalab taylab olasan. 30 noyabr kuni chopiladigan Boburbayning hisobidan bir butun to'ying bor. Yakkalab taylab olasan, qo'lingga taylaysan, bir butun toying bor polvonim. Bobur hisobida. Hayda. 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 28 kilolik toy taka bo'lib qoldi mana. Yakka yakka ko'rsatib taylab olasan polvonim. Hayda. Hayda polvon. Yakkalab taylab olasan. Takam Sirdovda, hayda. Bir butun toying bor, yakkalab taylab olasan, ormanda qolma. Takam ko'tarilgan. Takam ko'tarilgan, mahkam bo'lgina. Mahkam bo'lgina. Mahkam bo'lgina. Mahkam bo'lgina, hayda. Takam ko'tarilgan, hayda. Mahkam bo'lgina, hayda, otini urib ber. Hayda. Bir butun toy chopilyapti. Yakkalab taylab olasan. Taka tushdimi? Qarang. Yo'q, tushgan yo'q. Ey, oldini ochib beringlar, otni yurib ketsin, ey. Oldini yopay otni. Oldini ochib ber. Shibi. Shibi sal qo'yib ber, Shibi. Oldini ochib ber, ot yurib ketsin. Hayda. To'q. Ey. To'xta, ey. Sal yursin bu yerda hozir, ey. Mashinani ham bundan saqlasizlar. Hayda, otini urib ber. Mirzani otini urib ber. Mirzani otini urib ber. Ey, jip, ey, ey, unday qilma, ey. Ey, Bahrom. Bahrom, yer bilak jibingda seni qilsang, nima qilib beraman hozir, ey. Zangidan qo'yib ber. Takam sovrin. Sovrin takam. Taka sovrin. Sovrin takam. Ey, men sizlarga aytdim, ey. Bilak jibing taqma deb. Zangga uramay, Bahrom, ey, qo'yib ber. Sovrin takam. Sovrin. Sovrin. Takam sovrin. Sovrin takam. Chopma sovrin. Yangi takavu sovrin. Bo'ldi, borma u takaga, sovrin takavu. Yangi takani olib kel bu yoqqa. Kel. Yangi takani olib kel. Bo'ldi, bunga borma, sovrin takavu. O'zangisiga o'ralib qoldi u. Sovrin. Ukajonim, sovrin qiluvdim unda. Ko'tarib turgan emas u, manadan zangga tegilganini men sovrin qildim. Men bayin ochib ber shu yosh yigitni. Bayin ochib ber, kel ukam. Sovrin takaga chopma deb men sizlarga aytdim. Sovrin takaga chopma, eshitding-ku. Shu takaga bostir zot aytaman, hayda. Sundar aka, taka yerdami? Hopdi. Ol shu zotni ko'zi. Yakkalab taylab olasan, bir butun to'ying bor. Bilak jibingni taqma polvon. Mikrofonni sharmandang chiqaraman. Men mana bilak jibingni ham taylab berdim, qo'lingni ham taylayapman. Hayda polvonim. Bir butun to'ying bor, yakkalab taylab olasan. Yakkalab taylab olasan. Boburboyning hisobidan chovlayotgan bir butun to'y. Ko'rsatib olasan polvonim. Takam Sirdovda. Sundar aka qarang. Choy bor. Sundar aka jibiga qarang. Hayda choy bor. Yakkalab taylab olasan. Hayda, bir butun toy chopilyapti. Yakkalab taylab olasan polvonim. Choy bor. Hey, o'tirib ketadi, chiq mana yoqqa. Hey, qochinglar yigitlar. Hey! Yakkalab taylab olasan, 20 metr ko'rsatib olasan polvonim. Hayda. Sundar aka, qarang yaxshilab. Hayda. Hayda, takam Sirdovda yakkalab taylab olasan polvonim. Bir butun toying bor Boburboyning hisobida. Sundar aka, bizlarga uzoqlab ketdi, yaxshilab qarang o'zingiz. Halollaysan. Takam Sirdovda halollaysan. Hayda, takam Sirdovda halollaysan. Yakkalab taylab olasan polvonim. Halollaysan. Takam Sirdovda halollaysan, toy chopilyapti, yakkalab taylab olasan. Hayda. Toy chopilyapti, butun toy, yakkalab taylab olasan polvon. Hayda. Sovrin. Ot yiqilgan bo'lsa sovrin. Taylab olasan. Halollaysan, choyver. Choyver. Bo'ldi halol. Bo'ldi halol ki. Yangi taka akinglar. Yangi taka akinglar toydi. Shaxsabizdan Arslon polvon taylayapti. Ot Umakaydan Boburboyning Texas laqabli oti. Polvon chaqirib bir butun toyini bering. Xudo xohlasa 30-noyabr kuni mana shu stadionda chopiladi Boburboyniki. O'ziniki o'ziga ketdi, malades. Cheki Arslon malades. Qani uchi bu qani? Uydami? Arslon polvon, bu yoqqa ekan. Arslon polvonga ham 200 ming so'm qo'shib ber. U ukam bo'ladi, bu mehmon polvon. Ko'rib turibsizlar, mana. Yonimda turibdi, ichida hamma narsasi bor. Qulflangan, o'zing ochib bittalab ko'rib olasan. Nimasi borligini men bilmayman. Lekin hamma narsasi bor. Yakkalab taylab olasan, bir butun sandig'i bor. Hayda. Hayda. Yakkalab taylab olasan. Takam ko'tarilgan. Faqat qo'lga taylaysan, hayda. Faqat qo'lga taylaysan. Mirza berkitsa. Hayda, minib ol Mirza, berkitsa. Aylantirib ber. Aylantirib ber. Yerim malades. Bo'ldi, taylab qo'y. Taylab qo'y Mirza, bo'ladi. Rahmat. Takani olib kel. Hozirgi to'y bolalarda momasining nomidan aytilgan bir butun sandiqni 21-sovxozdan Mirza polvon taylayapti. Ot Lochin Amerikaning Mustangimi? Quvonch Amerika ekan, uzr. Quvonch Amerikaning Mustangi ekan. Mana onglar. Mana kalta ham o'zida turibdi, o'z ichidan ko'rib olasizlar. Yangi takani o'tkaz. Katta zot aytaman polvon. Takani o'tkazay, tez-tez. Traktor o'tkazdi takani. Ey, toylar nima turinglar, sizlarni ham zoting beraman. Nima tur? Qoch, ey, oting moyib qilasan, qoch. Qoch, oting moyib qilasan. O'tkaz takani. To'lqin jo'ra tezlashtiring, jo'ra tezlashtiring. 5 metr hayda, yana 5 metr. Bo'ldi, tushir. Bo'ldi, tushir, tushir. Joyiga tushir, joyiga tushir. To'nkash bo'ldi, tushir. Joyiga tushir. Sovrin, haydama sovrin. Uzolmay tur. Sovrin. Uzolmay tur. Takan tushiray. Faqat qo'lga chalasan, 100 dollar pul chog'layapti. Faqat ko'rsatdi bolaga, ko'rsatdi bola, 100 dollar pul chog'layapti. Mana Qobiljonning chacharasini chavdilari, xudo xolasa. Mana Sherali Berdiyevday shogirdlar ham ko'paysin elda. Ana shunday odilona taylasa, ko'pkari ko'p bo'ladi, shirin bo'ladi. Choyda bolaveraman, $100. A shogirdga ham ishiga omad nasib bo'lsa, kelajagi porloq bo'lsin. To'y bo'layotgan yigitchalar ham xuddi sizlarday polvon bo'lsin. $100 pul cho'layapti tog'aylar, $100. Faqat ko'rsatdi deb olasan, $100 pul cho'layapti. Choy ber. Choy ber. Choy ber. Takam Sirdoyda choy ber. Faqat qo'lga taylab olasan, aqan qo'lga. Choy ber. Takam Sirdoyda choy ber. Choy ber. Qo'y ber. Mulla bor qarang. Obul aka, qarang. Mulla bor nima bo'ldi? Kaltaroq bo'ldi endi o'zingizlar bilasizlar. Yo'q, unaqa demang siz. Traktor takanovi, traktor. Mulla bor nima bo'ldi? Bering zotini bering. Kalta bo'lsa yo'q lekin kim bo'lsa ham qat'iy nazar yo'q. Odam ayirmaymiz. Bizada uzoqlashib ketdi. Halol haromni siz aytib keling. Siz javobni siz berasiz ertaga. Eshon buva tayladimi oxin? Bering, ey, bering zotini. Oxin polvonni chaqirib $100 beringlar. Amin. Hammani xudo shunday to'ylarga aytgansin, to'ylar qiyincha yaxshi inson bo'lsin. Baxtiyor akaning oti bilan taylayapti yana shu ot ikkinchi ochkasi. Shamoli bilan. Bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Amin. Allohu akbar.